Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Shahriyor Rustamovich. Har doimgidek xudo xohlasa bugungi o'rganadigan kuyimiz xuddi mana shu kuy. Ko'rganlaringizda hammani o'zining stili bor. Hozir o'zim stilimdan qo'shdim. Lekin imimni Ismail Lumanovski chalganda chalgan tempda ili o'sha shtrixlarda chalishga harakat qildim. Chunki eng chiroyli chalgani shu Ismail Lumanovski juda chiroyli chalgan. Endi oldingi zapslarni eslasak, prostoy boshlanganda boshida manaqa soz bilan chalingan, keyin mana shu chalingan joylari bo'lgan. U prostoy boshqa tonalistda Ismail Lumanovski juda ham chiroyli chalgani uchun mana shuni darsligini chiqarishga harakat qildim, qaror qildim. Men Renan chalgan bo'lsam yo'qib bo'lmasam mashina joylari ham bor. Buni chalaydigan bo'lsak, eng oson tonalligi esa mana bu. Davay o'rganishni boshladik. Eng chiroyli chalinganidan, birinchi chalganimdan. Re, re, la. Kinchakda bor re. До дес, до, ми би мол сор. Ля, до дес, ля, ми би мол. Mana shu tartibda 2 marta qaytariladi. Mana shuni. Mana
qaytarganimizdan keyin kuyni boshladik. Hadam g'ilani birinchi konkretni olib beraman. Roji bo'lsa, 50 qolganini sekinlashtirib 2 marta ko'rsataman. Yoradi. Endi ikkinchisini qaytaradigan bo'lsak, xuddi shuni. Chista notalar bo'lyapti, lekin keyin сразу mebemor kelib qolyapti da bu yerda. Mebemor reba ketyapti, o'shanga e'tibor beramiz. Salarizam bo'ladi.
kimga qanday qanaqa o'zlaringizga qulayini ko'ramizlar. Davay kuyda boshladik. Eng avji eng chiroyli joylari. Bir chalib ko'rsataman. Sekinlashtirib, o'sha narsani o'rganamiz. Qarama-qarshi yo'nalishga o'tib ketadi bu kuy. Taranta tas taranta tas tarada taranta tas taranta taranta. Mashina ritmini ketib o'rganib keyin. Endi xuddi mana shuni o'rganamiz. Bu to'liqroq boyitilgani desam to'g'ri bo'ladi. Birinchi tushunarli bo'ldi. Hozir bir ko'rsatay. Birinchisi, endi ikkinchisini o'rganamiz. Ikkinchisi ham xuddi shuni prosta tugatib qo'yaveramiz. Oxirsi tugatilishiga liana chalamiz. Nima desa bo'ladi? Temani tugatib qo'yaveramiz. Bu musiqa tilidan nimadir deyiladi, endi esimga kelmayapti, ochiq. Ikkinchisiga endi buni xuddi mana shu yerdan boshda chalganimizda xuddi mana shu narsani ikki chakkadan chalsak bo'ladi. Xohlaganlar uchun, lekin xohlamaganlar uchun manimda joyi bor. Mana shuning joyi bor. Hozir ko'rsataman. Boshida chalganimizda kuyni boshlanishini ikkinchi aktivada ham o'shanday yapib chalamiz.
ikkita narsa qo'shilyapti. Mana ona. Dedi o'zbek tiliga. Mana shunday narsa qilgan Ismoil Lomonovskiy. Xohlagancha cho'zishlaringiz mumkin, lekin cho'zmasdan turib ham. Mana shu ham davom ettirsalaringiz bo'ladi, kuydi. Bu joyni o'rgandi. Oxirisiga faqat mashina tugatiladi, kuyimiz bo'ldi, boshqa anonsi yo'q. Endi qolgan tonallardan ko'radigan bo'lsak kerak bu ular bilan demoqchi bo'lganim, mos ko'rsatganim bilan nima desa bo'ladi. Qur miyalaringiz bo'linib qoladi-da, o'shaning uchun davo shu birinchi ko'rsatganimda mana shu birinchi bitta tonallikdan chalaylik. Boshda to'g'ri aytdim men. Mayli, shunday bo'lsa ham bir ko'rsataman. Thank you.
tanalizdan zakonni konkretni o'rganganlaringizdan keyin qolgan tanalliklardan osonlashib ketaveradi buni chalish. Shu bilan kuyimiz tamom. Bizdan uzoqlashmangizlar. Nasib bo'lsa kelgusi video roliklarda uchrashguncha sog' salomat bo'lingizlar. Judayam chiroyli musiqa mana bir sahna ko'rsam. Bemalol boshqa muzikalarda ham zakaz berishlaringiz mumkin. Qo'ldan kelgancha harakat